Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari, Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda vabo borasida so'z yuritdik va so'ngida Rasululloh alayhisolamning hadislariga ba'zi sharhlarni berishga urindik. Bugungi mavzuimiz g'oyil va azl. G'oyil deganda emizikli ayol bilan qo'shilish, jumo jinsiy munosabatda bo'lish. Azl deganda esa bachadondan tashqariga urug'ni to'kish. Ya'ni jinsiy munosabatda bo'lganda aynan urug' otiladigan vaqtda uni tashqariga chiqarish. Bunda demak, ikkisida ham homiladorlikni oldini olishga qaratilgan. Demak, ba'zi holatlarda homilador bo'lishning bir aytaylik zararlari kuzatilayotgan bo'lsa, shunday holatlarda demak bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar. G'oyil deganda yana aynan demak nafaqat emizikli ayol bilan qo'shilish, balki o'sha emizikli ayolning homilador bo'lib qolishi va farzandini o'sha emib turgan farzandini emizishda davom etishi. Bunda demak o'ziga xos zarar va foydalar haqida so'z yuritamiz. Inshaalloh. Xabar beriladiki, Asma bint Yazid al-Ansoriya aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganlarini eshitdim. O'zlaringizni, farzandlaringizni demak sirli ravishda o'ldirmangizlar. Yashirincha o'ldirmangizlar. Zero g'oyil chavondozni tutadi va uni otdan tushirib yuboradi." Ushbu hadis Abu Davud va Ibn Moja'lardan keltirilgan. Hadisni o'qidik, demak, bunga biroz sharh keltirishga to'g'ri keladi, chunki majoziy ma'noda mana chavandozni tutadi va uni otdan tushiradi demoqda. Nima degani bu? Demak, ojizona fikr mulohazalar bilan aytishga harakat qilamiz. Bu yerda aytdik, misol uchun homilador yo emizikli ayol aytaylik g'oyil, ya'ni jinsiy munosabatda bo'lsa, homilador bo'lib qolishi mumkin. Aytaylik homiladorlikdan ehtiyot bo'lmoqchi bo'lgan kishi, demak, xuddi ko'za kunda emas, kunida sinadi degandek, bu yerda chavandoz tutadi va uni tashlab yuboradi. Bu yerda ikki xil ma'no bo'lishi mumkin. Bittasi o'sha chavandozni tutib tashlab yuboradi, ya'ni o'sha emayotgan bola homilador bo'lib qolgan onadan olayotgan suti uni juda susaytirib qo'yadi. Bo'lajak bola, emizikli bola homilador bo'lib turgan onasini sutini emib juda zaif bo'lib qoladi. U kelajakda aytaylik chavandoz bo'lsa, juda nimjon bo'lganidan u yiqilib tushadi. Bitta ojizona bir fikr. Ikkinchisi, demak, emiza turib homilador bo'lib qoldi, emizishda davom etsa homilasiga zarar yetib, uning tushishiga sabab bo'ladi. Ya'ni bo'lajak farzand homila erta tushib ketishi, nobud bo'lishiga. Bu o'sha tushish ma'nosida bo'lsa kerak. Vallohu alam. Demak, bu yerda emayotgan bola uchun ham, bo'lajak homila uchun ham zararli bo'lishi. Mana shu ma'noda. Albatta, bu yerda ona uchun ham zararli holat bo'lishi mumkin. Buni hali yana so'z yuritamiz bu haqda. Davomida keladiki, xabar beriladi, Hadama bin Wahab aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitdim, u zot aytdilarki, men sizlarni g'oyildan qaytarmoqchi edim. Ya'ni g'oyil amalidan sizlarni man qilmoqchi edim. Biroq men Rum va Fors o'lkalaridagi kishilarni, xalqlarni kuzatdim va ko'rdimki, ularning farzandlari g'oyildan hech bir zarar ko'rmagan. G'oyil, ya'ni ularga bir zarar bermaganini ko'rdim", demoqdilar. Endi buni agar sharhlaydigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu g'oyil, ya'ni emizikli ayol bilan jinsiy munosabatda bo'lishdan qaytarmoqchi bo'lganlar, chunki bunda o'sha farzandga zarar bo'lishini o'ylaganlar, nafaqat farzandga, bu yerda erkak kishi uchun ham, ayol kishi uchun ham bo'lishi mumkin. Buni yana davomida tushuntiramiz. Lekin Fors va Rum o'lkalaridagi xalqlar ham ushbu g'oyil emizikli
onaning demek umr yo'ldoshi bilan qo'shilishi ularning farzandlariga zarar bermaganliklarini ko'rib, ya'ni bu qaytariqdan demak qaytarishni to'xtatganlar, ya'ni qaytarmay qo'yganlar. Bu yerda shunday ma'no kelib chiqyapti. Chunki o'zlari aytayaptilar-ki, men qaytarishni qaytarmoqchi edim, deyaptilar. Demak, keyinchalik bu Rasululloh alayhisalom qaytarmaganlar. Shunaqa ma'no kelib chiqadi. Vallohu alam. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'rashdi, sallallohu alayhi vasallamdan so'rashdi azl haqida. O'zot javob berdilar-ki, bu narsa sizlarning farzandlaringizni yashirincha o'ldiradi. Xuddi mana g'oyilni aytgandek, yashirincha o'ldiriladi. O'ldiradi va bu haqida oyatda keladi. Takvir surasi 8-9 oyatlar keltirilgan va vaqtiki tiriklay ko'milgan qizdan so'ralsa, u nima gunoh uchun o'ldirilgan? Bilamiz, jahiliyat zamonida qizlarni tiriklay ko'mish bo'lgan. O'sha bir jahil odatlar bo'lgan. Qur'oni Karimda Alloh taolo bu narsani demak, qanchalik yomon ekanligini aytib, bu narsadan qaytargan. Xuddi shuningdek Rasululloh alayhisalom aytayaptilar-ki, demak, azl qilishda farzandlaringizni o'ldirgan bo'lasizlar deyishdan maqsad o'sha nima deydi? Farzand bo'lishligini oldini olish, ularni go'yoki o'limiga sabab bo'lish degan ma'no. Demak, bunda Rasululloh alayhisalomning ko'p boshqa hadislarini bilamizki, u zot boborakot ummatini ko'payishini istaganlar va bunga targ'ib qilganlar, nikoh qilinglar, serfarzand bo'linglar, tug'aydigan, ko'p tug'aydigan ayollarga uylaninglar degan ma'nodagi hadislardan kelib chiqsak, demak, farzandni oldini olishga bo'lgan ishlardan qaytarmoqdalar. Lekin buni ham o'z o'rni bor, inshaalloh yana sharhda buni keltiramiz. Ya'ni azlning holati, joiz va nojoiz holatlari haqida. Mana shu yerda ushbu qism qisqa yakunlangan va muallif ushbu hadislarga sharh berishga o'tganlar. Imom Molik ta'kid etadilar-ki, g'oyil bu qachonki erkak kishi ayolini yoniga kiradi, qachonki u ayol o'zini farzandini emizayotgan bo'ladi. Ya'ni emizikli ayolni oldiga kiradi deganda, ya'ni u bilan jimo uchun bola shunda g'oyil bilan zararlanadi, dedi muallif. Qachonki ona jinsiy munosabatda bo'ladi, qachonki u bolasini emizmoqda va qachonki ayol bolasini ko'kragi bilan emizib boqar ekan va shunda homilador bo'lib qoladi, uning suti aytishlaricha g'oyil bilan zararlanadi. Bu nima degani? Hozir bunga izoh keltiramiz. Bunday sut bolani tashlanishiga, sbrosit ribyonka deyiladi rus tilida, bolani tashlanishiga sabab bo'ladi. Ya'ni unga ta'sir qiladi, unga zarar yetkazadi. Zero sut mana shu hayz, oy qonlari qoldiqlari bilan zararlangan bo'ladi, dedi. Qachonki ayol homilador bo'ladi va qachonki u bolasini emizadi, uning hayz ko'rish sikli, oy ko'rishligi to'xtaydi. Qachonki ayol homilador bo'ladi, oziqasining qondagi eng yaxshi xislatlari, eng yaxshi qismi sutga aylanadi aslida. Sutga aylanish kerak. Lekin u o'sha bo'lajak homila ning oziqasiga aylanadi. Qoldig'i esa undan qoldig'i. U o'sha zararlangan qismi ko'krakka qarab boradi. Xuddi shuningdek, qachonki ona farzandini emizayotgan bo'lsa, barcha hayz qonlari ko'krakka qarab boradi va u sutga aylanib bolaga oziqa bo'ladi. Mana shu jihatdan zarar beradi deyilmoqda. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bolalaringizni yashirincha o'ldirmangizlar. Chunki g'oyil bolani tashlanishiga sabab bo'ladi. Endi mana yuqorida ikki xil versiyani keltirdik. Qaysi bolani tashlanishiga sabab bo'ladi desak, zamonaviy tibbiyotda ham bu gaplar mavjud.
lekin o'z o'rnida nisbiy hisoblanadi, ya'ni o'z o'rni bor. Hozir bunga zamonaviy sharh berishga harakat qilaman. Demak, agar ona farzandini oldingi homiladorlikda erta dunyoga keltirgan bo'lsa, vaqtidan erta, demak, tug'ruq bo'lib qolib, bola demak nimjon tug'ilgan bo'lishi, yo bo'lmasam bolani bola tashlanishi, tashlashi, nobud bo'lishi onada kuzatilgan bo'lsa, bu yerda o'sha homilador bo'lib qolishi emizikli holatda o'sha homilaning yana tashlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Chunki bilamizki, oksitotsin degan gormon ishlab chiqariladi ayollarda. Bola onani ko'kragini emganda bir vaqtning o'zida o'sha oksitotsin gormoni ishlab chiqarilishi hisobiga bachadon qisqarishi ro'y beradi. Mana shu bachadon qisqarishi kuchli bo'lishi hisobiga bola tashlashi yoki oldingi o'sha anamnezida, oldingi homiladorliklarda vaqtidan oldin tulg'oq bo'lib qolishlar, mana shunaqa holatlar bo'lgan bo'lsa, bunda ham shunaqa risk deymiz, ya'ni ehtimolligi yuqori bo'ladi. Lekin odatda ko'pchilik holatda hozirda zamonaviy demak o'lchovlar hisobida bu zarar katta emasligi, oksitotsinning u qisqarishga demak bo'lajak o'sha bolaning erta tug'ilishiga juda ham ta'sir qilmaydi agar ona sog'lom bo'lsa deyishadi. Aksar holatlarda ta'sir qilmaganlik fakti mavjud. Agar endi mana tasavvur qilaylik, ona oziqlanishida kamomat bo'lsa, onani o'zi kamqon va nimjon bo'lsa va bu oziqa ham bo'lajak homilaga yetib borish kerak. Unga kamomat bo'lsa, u bola ham nimjon tug'iladi. Endi bir vaqtning o'zida ham katta farzandini emizmoqda. U farzandga ham sifatli oziqa kerak. Demak, oziqa, asosiy oziqa homilaga ketsa, emizikli o'sha bolaga emayotgan bolaga oziqa yetarlicha bo'lmay qolishi mumkin va u nimjon tug'ilishi mumkin, kasalmand bo'lishi mumkin yoki kelajakda juda kuchsiz bo'lishi mumkin. Mana shu tomonlar inobatga olinmoqda. Yoki onani o'zi ham o'sha oziqani o'ziga kerak, lekin onani organizmi shundayki, farzandga o'sha yegan taomini sut qilib beradi yoki o'sha homilaga oziqa qilib beradi. Onani o'zi zaiflashadi. Mana ko'ryapmizki, demak, manfaatlar chegarasiga to'qnashadi deymiz. Mana shunday holat kelib chiqishi mumkin. Mana shuning uchun bu yerda g'oyil, demak, bolani tashlashiga deganda homilani ko'proq nazarda tutgan bo'lishi mumkin. Shu bilan birga emayotgan bolani ham nazarda tutayotgan bo'lishi mumkin. Muallif aytadi, boshqacha so'zlar bilan aytganda, mana shu buzilgan oziqaning natijasida bu oziqa o'sha emgan bolaning butun umri davomida balog'atga yetish davrigacha ta'sir qiladi va uning kuchlarini juda susaytirib qo'yganidan u bola aytaylik janglarda mag'lub bo'ladi. Chunki uning ro'parasida kuchli odatda gidek yaxshi oziqlangan kishilar bo'lsa, o'zi o'sha yaxshi oziqlanmagan sutdan, o'sha sust bo'lgan sutdan oziqlangani uchun mag'lub bo'lish haqida gap ketmoqda. Demak, mana shuni taroziga qo'yamiz. Shu afzallik darajasini taroziga qo'yib baholaymiz shunda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ushbu so'zlariga qarasak, men sizlarni g'oyildan qaytarmoqchi edim. Mana shu g'oyil amalidan qaytarmoqchi edim. Ya'ni homilador bo'lganda emizishdan qaytarmoqchi edim. Ushbu qaytariq aql tarozisiga qo'yiladigan savolmi, ya'ni shu maqsadga muvofiqmi deganlar. Buning natijasida men u zot qaytarmaganlar dedi muallif. Chunki shuni zararini bilganlarki, bu erkak kishiga ham o'sha nima deydi, jinsiy munosabatda bo'lishlikni tiyib turish ham erkak kishiga zarar berishi mumkin. Ya'ni o'sha shahvati bo'lsa-da, lekin jinsiy munosabatda bo'la olmaydi erkak. Bunda erkakka ham zarar berishi mumkin. Tasavvur qiling, bolani 2 yil ona emizadi. 2 yil davomida erkak ayoli bilan munosabatda bo'lmaydimi? Mayli, agar uning ikkinchi yoki uchinchi xotinlari bo'lsa, zarari yo'q. Agar yakka yagona ayoli bo'lsa, unda demak
erkak kişiga ham mashaqqat bo'ladi. Mana shu narsani Rasululloh alayhis solom anglaganlar va shuningdek yana u kishi anglaganlarki, mana Rum va Fors o'lkalarida bolalar demak bundan zarar ko'rmaganini ko'rganlar. Ya'ni ularda emizikli bo'lgan holatda ham jinsiy munosabatda bo'lishgan ayollari bilan demak bundan zarar ko'rmagan. Shu jihatdan Rasululloh alayhis solom buni butunlay man qilmaganlar. Demak, qaysi bir darajada buni biz endi muboh deyishimiz mumkin. Yo bo'lmasam juda ko'p bo'lsa makruh deyishimiz mumkin. Lekin biz uni aytaylik gunoh yoki bir kuchli qaytariq deya olmaymiz. Rasululloh alayhis solom qaytarmoqchi bo'lgan edim demoqdalar. Mana shu ma'noda Vallohu a'lam deymiz. Demak, ulamolar bunda yaxshi bilguvchiroq. Bu borada demak yana fikr mulohaza yuritamiz. Lekin hozirda mana shu yerdan kelib chiqqan Imom Suyuti demak Rasululloh alayhis solomning bu ushbu gaplarini sharhidan kelib chiqqan ma'noni va zamonaviy tibbda bunga qanday qaralishini aytmoqdamiz. Va aytganimdek, fakt nuqtai nazardan, statistik nuqtai nazardan dar haqiqat bundan ko'p zarar ko'rganlar ko'p emas. Ya'ni homilador bo'lib qolgan holatda farzandini emizishda davom etganlardan ko'p ham zarar chiqmagan. Ya'ni bolasini bemalol yaxshi tug'ib olgan, emizishni ham o'z joyiga qo'yganlar ham ko'pgina, talaygina. Lekin bir vaqtning o'zida o'sha aytganimizdek ona zaif, oziqadan imkoniyatlar cheklangan va bolaga shunaqa anamnezida aytdik, homiladorlikni oldingi homiladorliklarda patologik homiladorlik bo'lganlarga albatta u o'rin endi makruh emas, unda endi nojoiz deymiz. Bunday holatda emizishni to'xtatish lozim deymiz. Demak, bu ham bu masala tib ahliga qaratilgan. Tabib buni holatdan kelib chiqib, demak bir qaror qiladi yoki o'shani tavsiya qiladi. Shuning uchun ham biz buni tibbun nabaviyda o'qimoqdamiz. Davom etamiz. Al-azl. Al-azlga kelsak, bu halol hisoblanadi. Ya'ni joiz. Agar ikki tomon ham bunga rozi bo'lsa. Ya'ni er-xotin azl qilishga ikki tomon rozi bo'lsa, aytdik juma vaqtida o'sha urug'ni bachadonga emas, qinga emas, ya'ni tashqariga chiqarib to'kish. Bu o'sha davrlarda ham o'sha zamonlarda ham bo'lgan. Mana davomida aytadiki, Jobir radhiyallohu anhu aytdilar, biz mana shu jinsiy munosabatda to'xtatib urug'ini tashqariga to'kishni, azlni amaliyotda qo'llar edik. Rasululloh alayhis solom zamonida qo'llar edik va Qur'on bunga ruxsat berar edi dedi bu yerda. Ya'ni Rasululloh alayhis solom e'tiroz bildirmagan va bunga bir taqiqlovchi bir oyat tushmagan. Shundan kelib chiqib aytilmoqdaki, bu amaliyot taqiqlanmadi. Imom Muslim esa aytadilarki, biz al-azl qilardik, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu haqida bilib qolib, bizga bu ishdan man etmadilar, qaytarmadilar demoqdilar. Mana Imom Muslimda yana ham aniqroq Rasululloh alayhis solomning bundan qaytarmaganliklari keltirilmoqda. Va u zot aytdilarki, qiyomat kuni shunday odam topilmaydiki, u buning joiz ekanligiga amin bo'lmasa. Mana bu haqda Rasululloh alayhis solom o'zlari aytgan ekanki, kim agar bu nojoiz desa, qiyomatda ko'radiki, bu narsaning joiz ekanligiga amin bo'ladi demoqdilar. Umar radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hur ayol bilan azl qilishdan qaytardilar. Agar u ayol o'zi bunga rozilik bermasa. Ibn Moja keltirgan ushbu hadisni. Hur ayol deganda demak joriya emas. O'sha paytda endi joriyalar bo'lgan. Bilamiz, endi o'z hur bo'lgan ayol esa buni istamasa, demak o'shanda nojoiz bo'ladi azl qilish. Agar ayol kishi rozilik bildirsa, demak joiz bo'ladi. Rozilik bildirmasa, azl qilish nojoiz bo'lar ekan degan, demak xulosa chiqadi bundan.
Endi bu yerda aytish lozimki, mana shu davomda bir yo'la shuni o'qiylik. Shuningdek, ayollar uchun hayz qonini to'xtatuvchi dori vositalarini qo'llash halol. Agar u bilsa-ki, ishonsa-ki, unga zarar bermasa. Ushbu fikrni Imom Ahmad o'zlarining sahih hadislarda keltirganlar. Biroq bir guruh, demak, olimlar borki, Shofiy mazhabidagilar, ular bu narsani inkor etishadi, aytishadiki, bu harom ayol kishi uchun, chunki bu narsa ularda farzand bo'lishiga to'sqinlik qiladi. Ya'ni o'sha dorini farzand bo'lishini oldini olish uchun ichgan bo'ladi. Ya'ni uni bo'lajak farzand tug'ilishini oldini olishga qaratilgan dorilar harom deyshgan ular. Shunga qaramasdan, demak, ayol kishi haqida so'z yuritilar ekan, qaror erkak kishida qoladi, erkak kishi hal qiladi buni dedilar muallif Imom Suyuti rahimahulloh. Bunga qanday sharh keltiramiz? Izoh keltiradigan bo'lsak bunga, Rasululloh alayhissalom, demak, ummatning ko'payishini aytdi, ko'payishini istashliklari, farzandni boqolmay qolaman deb, demak, farzand ko'rishni oldini olish, xuddi azil qilgandek gap. Hozirda mana turli xil kontratseptik vositalar bor. Rezinadan tortib dori-darmonlargacha, ukollargacha, gormonal preparatlargacha mana hammasi bor. Bu narsani qo'llagan kishi farzandni oldini olishga harakat qilgan bo'ladi. Agar o'sha farzandni boqolmay qolaman, tarbiya qilishdan va boshqa hokazo narsalardan qochib shuni qilsa, bu narsa Imom Shofiy izdoshlariga o'xshab, haqiqatan harom bo'lishi mumkin deyman men ham. Agar tibbiy nuqtai nazardan ayol kishi uchun farzandli bo'lish zarar bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, u kishi nimjon bo'lib qolgan, salomatligiga to'g'ri kelmaydi, bir og'ir dardlari bor, homiladorlik u kishiga mumkin emas holatlar, tibbiy nuqtai nazardan mumkin emas bo'lsa, unda, demak, ushbu vositalarni qo'llash joiz bo'ladi. Tibbiy nuqtai nazardan joiz bo'ladi. O'sha jihatdan, demak, halol bo'ladi o'sha dori vositalarini qo'llash. Endi bizda shunday tushuncha bor. Rejalashtirish, farzandlarni, oilani rejalashtirish. Aytaylik, o'sha ona ketma-ket har yili tug'di. Qiyin ahvolda qoldi. Endi birozgina dam berish uchun tabiiy bo'lgan vositalar, misol uchun oy ko'rishlarining orasida ma'lum bir o'sha tuxum hujayra yorilish davridan boshqa paytda erkak ayol qo'shilsa, homiladorlik bo'lish ehtimolligi kam. Mana shu jihatdan. Ammo bu usul ham foyda qilmaydigan holatda, demak, o'sha dori vositalarini qo'llash joiz bo'ladi. Onani salomatligini tiklab olish uchun maqsad nima? Maqosidi shariat dedik, maqsad onaga zarar bermaslik. Bo'lajak farzand ham kuchli va quvvat bo'lishi, sog'lom bo'lishi uchun o'rtada tanaffusda ona o'zini tiklab olish kerak. Mana shu vaqtdagina zarurat yuzasidan ushbu vositalarni, kontratseptik vositalarni qo'llasa bo'ladi. Bu ham xuddi azil kabi bo'ladi. Vallohu alam. Darsimiz cho'zilib ketdi. Bir yo'la ushbu mavzuni oxirgacha yetkazaylik dedik, ikkiga bo'lib o'tirmasdan. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, biz ham ojiz bandamiz. Yutuqlar bo'lsa ushbu ilmlarni, demak, ochib, zihnimizni ochib, Alloh taoloning maqsadini, demak, buyruq va qaytariqlarini, Rasululloh alayhisalomning so'zlarini, mohiyatini anglashga Alloh taolo o'zi kuch quvvat bersin, zihin zakovat bersin. Inshaalloh keyingi darsda ko'z tegish mavzusini boshlaymiz. Bu ham kattaroq mavzu. Balki bir necha darslarga bo'lamiz. G'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.